Aka, shu tushsa kerak a menga? Shunda aka. Kiyinadigan xonasi qayerda? Burchakda aka. Bo'ldi. Yangi bozordami? Yangi bozordami? Shimlar razmeri bormi? Qani nima qilasan? Go'zal qizni bitta o'zi kofe ichib o'tirsa g'alati emasmi? O'tirsam mayli? Mumkin emas. Nimaga mumkin emas? Bitta o'zingiz o'tiribsiz-ku. Oldingizda o'tirgim kelyapti. Boshqa joyga o'tiring. Shantaj emassizmi siz? Voy, Voy, bo'ldi, turaman. Bo'ldi, baqirma. Go'zal qizlar g'alati bo'lsa kerak, bitta o'zi. Bitta gap tushunasizmi? Boshqa joyga boring. Tushunmadim. Kasal pasal emasmisiz? Boring, boshqa joyga boring. Bitta gap tushunasizmi? Qanaqa shilqim odamsiz? Qachon man sizga shilqimlik qildim? Gapiring. Просто.